Estradamizning qaynoq onlariga qaynoq tuhfamizni qabul qiling, azizlar. Estradamizning bugungi kundagi yorqin yulduzli ijodkorlar, allaqachon o'z elini faxriga aylanib ulgurgan, kindik qoni tomgan zaminga bugungi kunda beminnat xizmat qilayotgan Bekzodbek Abdullayev, Do'ydim yolg'onlardan, do'ydim. Alibek Abdullayevdan Her nefeste seni isterim. Yandı canu tenim. Cüzetti yürek. Akmar bilek. Muxlislar uchun atalgan ilk bora mega shou konsert dasturiga barchani lutfan taklif etamiz. Eslab qoling, 6-iyun sanasi Sorbiy ovul fuqarolar yig'inida joylashgan Bog'ibek ota to'yxona oldida barchani kutib qolamiz. Eslab qoling, bosh homiy Bog'ibek ota to'yxona ma'muriyati. Bu mega shou konsert dasturimiz mehmoni estradamizning latofatli go'zal vakilasi Zarina Yağdı yakımlı yağışlar, Aramın aldı bakışlar. Ham siz bilan birgalikda bo'ladi. Siz sog'ingan onlarni, sog'ingan qo'shiqlariga jo qilishni istasangiz, 6-iyun sanasida konsert dasturimizda barchani kutib qolamiz.